Kettik. O bana dostlar şahit ki hangiligim bana. Hoppa bismillah. O Abidjon Nasirdinov. Dostlar YouTube'dan kanal açganimda hiç kaçan bir netice kutmaganman, hiç qanaqa bir moliyaviy maqsad bo'lmagan. Shunchaki o'zimni materiallarimni o'zim qo'yib boray degan niyatda ochganman. I mana 100 mingtadan oshibmiz. Erkin akamga kattaga rahmat. Mana shunaqa chiroyli narsa gaplashib, o'zlari boshliq qilibdilar. Hammaga rahmat. Xudo xolasa ertadan ijodda gazim bo'lsam. Erkin aka sizga ham katta rahmat. Rahmat. Milliontaga harakat qilamiz. Xudo xolasa, men endi jiddiylashdim lekin. Rahmat. Xo'p. Biz YouTube'da kuzatayotgan do'stlarimizga, yurtdoshlarimizga, muxlislarimizga ham kattakon rahmat. Endi xudo xolasa mana va'da beraman, bundan buyog'iga YouTube'ga ham jiddiyroq qaraymiz. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha sami glavniy sizlar qo'llab, like bosib, podpiska qilib tursanglar bo'ldi. Mana kumush knopkani ham oldik. Endi xudo xolasa tillaga harakat. 1 million bo'lsa tilla knopka beradi-yu, xudo xolasa endi 1 millionga harakat. Yilning oxirigacha xudo xolasa 1 million qilishimiz kerak. Hammaga rahmat, sizlarni yaxshi ko'raman. Qo'llab-quvvatlashda davom etinglar.